Assalomu alaykum, aziz Xorazm Realtor xizmati obunachilari. Urganch shahar markazidamiz. Aeroportni tik yonboshi, bu yon tarafimizda aeroport. Urganch City aniqrog'ini aytsak, bu yerda yana chiroyli masjid qurilishi davom etib turibdi. Urganch Citydan gapiramiz esa, bismillah deb, xudo xohlasa. Shu yerda shu uchinchi, shu дом ni uchinchi etajida bir xonani ikki xona aytilgan chiroyli narxlarda shu ikki xonali kvartiramiz sotuvga chiqib qo'yilib turibdi, do'stlarim. Xudo xohlasa, bir ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Шикарный narxda, ichini remontlarni ko'rib vaydab deb beradigan narxda, azizlar. Oyam pul surtgan xonadon egasi shuni sotuvga qo'yibdi ekanlar. Kadastr hujjat hammasi tayyor. Asa ketdik, tanishtirib o'tamiz. Demak, do'stlar, aynan xonalarimiz ham yetib keldik. Eshiklar ham sifatli, ajoyib eshiklardan jihozlangan. Xonadonimiz полный, shunday kiraversak, elektrlashgan, hamma yog'i oyam pul surtgan xonadon egasi ham прихожка larimiz. Shunday deb o'taversak, yana pardalar ham элитный pardalardan qo'yib qo'yibdi. Bu yerda chiroyli soatimiz bor ekan, lyustralarni e'tibor etinglar, har bir detallardan qimmat qimmat oyomen surtgan, do'stlar. Euro stil etib qo'yibdilar. Отдельный перегородка etib qo'yishlari ham mumkin edi. Xonadon egasi o'zi shuni xohlagan. Bilasizlar, Yevropalarda shunday bir xonalarni olamiz desangizlar, shunday ko'rinishda bo'ladi, do'stlar. Mana, oh, gap yo'q, студийный variant etib qo'yibdilar, chiroyli etib. Вообще шикарный, do'stlar. Shunday narsa bir oh, ресторанский stullar ham chiroyli etib, barlarimizni o'tib qo'yibdilar, gapi bu. Хрустальный idishlarni osib qo'yiladi. Холодильник imiz, pardamiz. Shu ko'rib turgan mebellar esa 40 million so'm yetibdi, azizlar. 40 million so'm o'tib turibdi shu mebelni. Kir mashina ba'zi o'tib. Bunday. Oh, suvni motori, gap yo'q. Yana ana bu yerda manalari. Так, Goodwill firmasini, voy, gap yo'q lekin. Oh, скорость ini qarang. Oh. Oh, motori qarang. Yoza qarang, do'stlar. Hamma nasib etsin mana. Gap yo'q. Ne deysizlar, do'stlarim? Shunday ko'rinishda yana high-tech lyustralar, konditsioner mavjud. Shu yerda ko'rib turgan новый bo'lsa, hammasi qoladi dedi xonadon egasi, do'stlarim. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Narxini kelsak, do'stlar, durum durum narxini aytib o'tamiz. Bu санузел tarafi bilan bir tanishtirib o'tay. Санузел tarafimiz shunday ko'rinishda. Mana bu trenddagi taratadigan liniyasi ham bor, душевой liniyasi bor. Shunday zo'r narsalardan qo'yibdi, сушилка lar, bunday yana pultli, даже bunda pult yana. Stollarimiz pultli ekan yana. Taymer dedi. Gap yo'q yana. Xullas, do'stlarim, narxini kelsak, 370 million so'm aytib turibdi xonadon egasi. Ucha sal ozgina оформление puli qaytib beraman deb turibdi. 1-2 million qaytib beraman deydi. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar.